to'qqizinchidan bu dunyo sinov hovlisi ibtilolar balolar hovlisi olloh taolo shunday deydi Astagfirullah tabarakallazi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in allazi al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Barcha olamlar podshohligi o'z qo'lida bo'lgan zot alloh barakotli buyukdir u barcha narsaga qodirdir ey insonlar u sizlarning qaysilaringiz chiroyliroq yaxshiroq amal qilguvchi ekanligingizni imtihon qilish uchun o'lim va hayotni yaratgan zotdir nima uchun yaratibdi qaysinimiz savob qilamiz qaysinimiz gunoh qilamiz shuni bilishlik uchun avval nimani yaratibdi o'limni va hayotni deyapti insonda haqiqiy hayot qachon boshlanadi o'lganidan keyin h uchun o'limni va hayotni o'lim nima kelyapti bu darsimizni boshida aytdikku bu kofirlarga dunyoda qancha turdinglar desa bir soat deyishar ekan bir deb qasam ichishar ekan bu ming yil yashagan ehtimol besh yuz yil yashagan kofirlar mo'minni haqiqiy hayoti umuman insonlarni haqiqiy hayoti o'lganidan keyin boshlanadi albatta biz bandalarimizdan qaysilari chiroyliroq amallarni qilishlarini sinamoq uchun yer ustidagi bor narsani unga ziynak ziynat bezak qilib qo'ydik ya'ni insonlarni qaysinisi chiroyliroq amal qilishini sinashlik uchun alloh taolo har xil sinaydi da berib sinaydi bermay sinadi pul berib sinaydi olib qo'yib sinaydi tinchlik bilan sinaydi xavotir bilan sinaydi xullas issiq bilan sovuq bilan sinaydi dunyo hayoti haqida aytilingan to'qqizta tarif alloh taoloning kitobidan olib mana keltirildi bu to'qqizta tarif qur'on oyatlari orqali berildi mana endi dunyoni nimaligini bildik endi kim mo'min haqiqiy mo'min kim desa bu dunyo haqida olloh nima degan bo'lsa su mo'minni kallasida ham xuddi shu fikr bo'lsa demak shu odam haqiqiy mo'min kim mo'min bu dunyo oxiratning ekinzori deb biladi mana shu odam haqiqiy mo'min kim mo'min bu dunyo mehnat imtihon sinov hovlisi oxirat rohat mukofot yoki jazo hovlisi deb bilgan odam bu tariflarni olamlarning parvardigori olloh subhanahu va taolo siz bilan bizga mayon qildi endi mo'minni dunyodagi eng katta yutug'i nima desangiz dunyoni robbisi aytganda qabul qilish shunday deb qabul qilyapmizmi demak biz yutuqmiz chunki alloh taolo qul dunyo mat bu dunyoda matosi juda yam ozgina deb ayting degan molu davlat sog'lik hurmat mansab bularni barchasi mana yuragimizni urib turishiga bog'liq hali yuragimiz urib turar ekan bu narsalar bizni qo'limizda turibdi endi yuragimizni to'xtashligi bilan dunyodan chiqishimiz bilan mol ham davlat ham quvvat ham mansab ham nima bo'ladi hammasi bekor tushib qoladi va qiyomat kunida bu hayotda dunyo faqat bir nafaslik o'yin kulgidir agar ular bilsalar oxirat diyorigina mangu hayotdir u yerda birodarlar kasallik yo'q faqirlik yo'q vahima yo'q janjal yo'q ginakudura yo'q fahsh munkar yo'q hasad riyo yo'q o'lim yo'q u yerda sog'lik xotirjamlik omonlik sakinat beg'amlik beg'amdlikto'la to'kinlik tok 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 kengchilik va abadiylik bor qayerda oxirat diyorida oxirat hayot haqida alloh taolo nima degan ey mo'minlar olloh uning payg'ambari sizlarni abadiy hayot beradigan narsaga ya'ni dinga da'vat qilar ekan uni qabul qilinglar Alloh va rasuli dindor bo'l deyapti Alloh va rasuli mendan qo'rq deyapti Alloh va rasuli halol bo'l deyapti shunda senga hayot bor innama hayatud va innal oxirat bu qaror hovlisi ey qavmim bu hayotda dunyo faqat bir arzimas matodir albatta oxiratgina mangu qarorgoh bo'lgan diyordir <laughs> faraz qiling bir odamga boshqa bir shaharda ish işte taklif qilindi bir yil muddatga shu odam o'sha shaharga ko'chib boradida birinchi topilgan xonani ijaraga oladida yashaydi issiqmi sovuqmi chiroylimi xunukmi farqi yo'q nima deydi tom bo'lsa bo'ldi deydi bir yilga kelganman deydi bir yil eplab shu yerda yashab olay bir yillik maoshimni olay so'ng uyimga boraman deydi bir yil tugaydi ana shu bir yillik maoshini oladi endi uyiga borgandan keyin qo'lida dunyosi bilan mana endi tanlaydi cho'ntagiga loyiq o'zini ko'ngliga loyiq mahalladan ko'ngliga to'g'ri keladigan joydan tabiga to'g'ri kelgan bir binoni tanlaydida mana endi zo'r yashaydi siz bilan bizni dunyoda yashashimiz o'sha bir yil ijaraga borgan bir yil ishlagani borgan odamga o'xshaymiz nimasi zo'r deng siz rozi bo'lsangiz ham shu norozi bo'lsangiz ham shu mana bugun sovuq bo'ldi deb shikoyat qilmaganimiz yo'q edik nima o'zgardi rozi bo'lsak ham shu sovuq rozi bo'lib ajralamiz norozi bo'lib gunohkor bo'lamiz birodarlar albatta ollohdan qo'rqadigan kishilar uchun oxirat diyori yaxshiroqdir aql yurgizmaysizlardaaniqki mening bandalarimdan bir guruh bor edi ular parvardigoro o'zingga iymon keltirdik bas sen bizlarni mag'firat qilgin va bizlarga rahm ayla sen o'zing rahm qilguvchilarning yaxshirog'isan der edilar bas sizlar ularni masxara qildingiz hatto ularning ustidan kulish sizlarga meni eslashni turdi sizlar ulardan kulgan edingiz men bugun ularning sizlarning ozor aziyatlaringizga sabr toqat qilganlari sababli mukofotladim ular haqiqiy baxt saobatga ergishidilar kim yaxshi kuladi kim yaxshi kuladi oxirida kulgan yaxshi kuladi bu dunyoda har qancha ustingizdan kulinsin har qancha bir haqlaringiz olinsin bu dunyodagi yig'i hech narsa emas yaxshi kuladigan odam oxiratda kuladi kim kuladi oxiratda oxiratda faqat mo'min banda kuladi shak shuba yo'qki ular oxiratda ziyon ko'rguvchidirlar alloh taolo payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamga dunyoda ko'p qilib bermasdan aziz qildimi xor qildimi agar bir odam payg'ambarimizga olloh dunyoni bermadi shuning uchun xor bo'ldi desa payg'ambarimiz adashgan bo'ladi unda alloh taolo dunyoda ko'p bergan kishilarni xor qildimi desa bu ham noto'g'ri darsimizni boshiga qaytamizki agar insonni qo'lidagi mansabimi davlatimi quvvatimi ollohdan ibodatdan to'syaptimi demak u uchun xorlik bu, bu mansab yoki davlat endi yani, aksincha agar bu qo'lidagi mansabi dunyosi ibodatga turtiydigan bo'ldimi demak inson uchun azizlik qilib berildi bu davlat mana shu davlati bilan mana shu boyligi bilan oxirat diyorini sotib olishiga lozim bo'ladi inson o'zini hayotini ichida eng muhim narsadab nimani biladi mol davlat mansab uy hovli markab bularni bula, hech qaysi biri insonni oxiriga boradigan maskanini belgilab bermaydi insonni hayotidagi eng zarir narsa dunyoni nima ekanligi haqidagi tushunchasini to'g'irlab olishligi uning haqiqiy saodati yoki shakovatini belgilaydigan narsalar bu din amal va taqvo hamda oxirat va dunyo hayoti haqidagi tushunchalarini tuzatadigan xotirjamlik bilan yashab o'tishlikka hayotni yo'l ochib beradigan ilm الله سبحانه وتعالى من اجل محمد مسجد نسيتي يامرسون اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته